birinchisi qur'oni karimni masjidlarga vaqf qilib tashlab ketadi azizlarimiz shu mahalda olib kelgan mahalimizni etib qo'yishligimiz kerak misol uchun bu yerda masjidni moliyaviy narsasiga qaraydigan inson ya'ni mutavalla deydi arab tilidan olingan baxtiyor aka bo'ladigan bo'lsa shu vaqf olib kelganda aytib qo'yishlik kerak baxtiyor aka mana bu qur'on vaqf alloh yo'lida biz masjidga shu yerda musulmonlar o'qisin bu vaq bo'ladi u siz aytib shunday tashlab ketib qolasiz u nimaga kimnikini hech kim bilmay kelgandan keyin yi unga masjidni mulki degan peshati uriladi urlgandan keyin bu haqiqatda vaq bo'lib qoladi ikkinchi bir holati bo'ladi qur'onni bir inson olib keladi hadya qilib u tushunmaydi eshitgan kimdirdandir qur'onni olib kelsa hadya qilib olib kelsa yaxshi bo'lar ekan degan so'zni eshitgan olib keladi olib kelgandan keyin undan birinchi nima qilishlik kerak uni maqsadini bilib olishlik kerak siz mana shu qur'onni haqiqatda masjidga vaqf qilib bermoqchimisiz yoki masjidga biron bir qur'onni o'qishlikni xohlayman lekin qur'on sotib olishga pulim yo'q shu insonga berib olishlik uchun tashlab ketyapsiz a uni ajratib olishlik kerak agar vaqf qilib tashlab ketgan bo'lsa uni boshqa insonga bersa bo'ladimi yo'q lekin hadiya bironta inson kelsa haqiqatdan muhtoj qur'on o'qimoqchi bo'lgan inson bo'lsa shuni o'qisin deb tashlab ketgan bo'lsa bu vaqf bo'lmaydi turadi kelgandan keyin haligi insonga nima qilinadi olloh yo'lida deb beriladi o'qiganda o'shani nechi marta o'qisa bunga ham savobi nima qilib turaveradi yetib turaveradi mana bu muhim masala shuning uchun vaqfiy narsalarda biron bir narsani masjidgami olloh yo'lidami vaq qilinayotgani uni bildirib qo'yishlik kerak bu mana bu vaqf mana bu vaqf emas mana bu hadiya muhtoj kelsa muhtojga berasizlar deb aytib qo'yiladi chunki vaqfni narsasini nima qilishlik mumkin emas toki undan yaxshisini qo'ymaguncha buni boshqa joyga berib yuborishlik mumkin bo'lmaydi mana shuni unutishlik kerak emas bu bir fiqhiy qoida